Yoshlar yetekçileri yoshlar balansını şekillendirish, yoshlar to'g'risidagi zarur ma'lumotlarni yoshlar daftari va yoshlar portali elektron platformasiga kiritib borish bilan bir qatorda mahallalardagi yoshlarning turli sohalarda ish boshlashlariga yaqindan ko'mak bermoqda. Xususan Yelixqal'a tumanidagi Kichik Guldursun mahallasi yoshlar yetakchisi Sanjar Jumaniyazov o'z mahallasi yoshlarga haqiqiy yo'l boshchi bo'la oldi. Muhtaram prezidentimiz tomonidan bugungi kunda yoshlarga juda ham ko'p imkoniyatlar yaratib berilmoqda. Yoshlar bilan ishlash tizimining mutlaqo yangi vertikal tizimi joriy etildi va har bir mahallada yoshlar yetakchisi lavozimi joriy qilindi. Yil boshidan beri Kichik Guldursun mahallasida jami 30 nafar yosh yoshlar daftariga kiritildi va 17 nafar yoshga amaliy yordam berildi. Hozirda 13 nafar yoshga yordam berish choralari ko'rilmoqda. Yoshlar daftariga ro'yxatga olganimdan keyin o'zim kabi bir nechta mahalla yoshlari bilan uchrashib, o'z xonadonida kichik biznes tashkil etgan tadbirkorlar bilan tanishdim, dedi yosh tadbirkor Bekzod Jamalov. Hozirda Bekzod subsidiya hisobidan olgan noutbukidan foydalangan holda o'zining kichik biznesini boshlagan. Buyurtma asosida turli rasm va roliklar, prezentatsiyalar ishlab beradi. Shu bilan birga doimiy ravishda dasturlash bo'yicha o'z bilimini oshirib kelmoqda. Aytish lozimki, biznes bu turi kam xarajat bo'lish bilan birga unga talab ham katta. Bu biznes orqali oyga 5-6 million so'm atrofida daromad topish mumkin. Sanjar Jumaniyozov mahallalarda yoshlar yetakchisi sifatida ish boshlashi bilan 20 nafardan ortiq uyushmagan yoshni yoshlar daftariga ro'yxatga oldi. Hozir ularning ko'pchilik nafariga imtiyozli kredit mablag'lari ajratilgan. Jami 6 nafar yoshga e-auksion tizimi orqali 30 yilga ijara asosida dehqonchilik qilish uchun yerlar ijaraga berilgan bo'lsa, 3 nafar yoshning jami 9 million 204 ming so'mlik kontrakt pullari qoplab berildi. 2 nafar yosh muntazam ishga joylashtirildi. 3 nafar yoshimizga subsidiya asosida asbob-uskuna olib berildi. Bundan tashqari 1 nafar yoshimiz pasport olib berildi va 1 nafar yosh o'quv kurslar xarajatlari qoplab berildi. Bundan tashqari yil boshidan beri hokim yordamchisi tavsiyanomasi asosida jami 298 million 500 ming so'mlik yengillatirilgan kreditlar yoshlar uchun xizmat ko'rsatish, asalarichilik, tikuvchilik, qishloq xo'jaligi texnikasi, texnologiyasi, issiqxona yo'nalishlarida ajratib berildi. Bu mablag' evaziga ularning har biri o'z tadbirkorligini yo'lga qo'ydi. 20 million kredit hisobiga sartaroshxona ochib ish boshlagan Abdulla Ro'zmamatov hozirda o'zining doimiy mijozlariga ega. Guldursunliklar tadbirkorlik bo'yicha boy tajriba to'plagan, shuning uchun ham mahalla yoshlari orasida ishbilarmon yigit-qizlar ko'p. Ular shu yo'l bilan ham o'zlarining ham tengdoshlarining bandligini ta'minlashga harakat qilishadi. Ana shunday yoshlardan biri Munisa Aytbayeva. U hozirda subsidiya hisobidan olgan tikuv mashinasida buyurtma asosida kiyim-kechaklarini tikib, oilasiga qo'shimcha daromad olib kelmoqda. Mahalla yoshlar yetakchisi ko'magida dehqonchilik bilan shug'ullanib, yaxshigina daromad olayotgan yoshlarimiz soni tobora ortib bormoqda. Jumladan, mahalladagi yoshlar yetakchisi Sanjar Jumaniyozovning tavsiya va yordami bilan hozir yosh dehqonlar soni 15 nafarga yetdi. Ulardan biri Oltin Salayeva, unga yoshlar yetakchisining tavsiyasi bilan 27 million so'm imtiyozli kredit olib, o'z tomorqasida bo'sh turgan joyda dehqonchilik qilish uchun issiqxona qurdi. Hozirda yosh tadbirkor kishin yozin dehqonchilik bilan shug'ullanib, daromad olish imkoniyatiga ega bo'ldi. Issiqxonada asosan pomidor, bodring ekinlari yetishtiriladi. Shu kunga qadar har kuni 45-50 kilogrammgacha bodring terib, oila ehtiyojidan ortganini bozorga sotilmoqda. Bir so'z bilan aytganda, hunar bilan kam bo'lmaydi. Mahalla yoshlar yetakchisi o'z kasbining tub mohiyati, maqsad va vazifalarini anglagan holda o'z faoliyatini davom ettirmoqda.